Avvallar 2015 BMW sosteniyasini ko'ringlar. Bu Amerikada odamlar qiziq narsa qilgan. Ko'rib shokdek tushmanglar. 2 eshiklik kabriolet usti ochiladi, usti olinadi. Bu BMW ularning qo'lida Amerikada xoru zo'r bo'lib yig'ilyapti, buni qaranglar. Qo'yxana. Bunaqasini men birinchi marta ko'rishim BMWda Amerikada. Onlar. Hoppa. Bu nima? Dushga iladigan nima veshilka. Buni qaranglar. Axir net qilsa bo'ladi boru. Bu BMWga ham odamlar shu darajada izdevаться qiladimi BMWning ustidan? Veshilka. Состояние нормальный-da. Kley qilib shu veshilka yeb qo'yibdi. Axir endi qilsa bo'ladi.